kechagi yuragim yorib tomosha ko'rsatdi. Nima tomosha ko'rsatyapsiz? Nima uchun kelasizlar? Nima uchun yarim kecha kelasizlar? Hamsiyalar nima deb o'ylaydi endi? Hamsiyalaringiz aytasiz, qaynopam kelibdi deysiz. Shu narsa demaydi. Nima xohlaysizlar? Men ajrashaman ukangizdan. Tinch qo'yinglar meni. Yashamayman qaytib. Sharoitimga o'lgan qolganim, o'ligim tirgim ishlang bo'lmasin. Nimaga ishimiz bo'lmaydi? Hali bunda yashaysiz-ku, xoya. Baqirmang, asabiylashmang. Asabiylashaman. 12 bo'ldi soat. Turibsizlar. Palla palla emas. Nimani kimni izlayapsiz? Nima izlayapsiz? A? Ketmang, mana qa chiqing. Uyimni tutmang. Siz tutgan, chaqirtirganda chiqing mana qa. Chiqing mana qa. Hurmatingiz. Chiqing mana qa. Hurmatingiz, faqat indamay turing, qo'rqayo. Meni oldimda hech kimni hurmati yo'q. Men davna o'lganman sizlar uchun. Chiqing uyimdan. Men sizni biron marta hurmatingizni hamisha qilib deganman. Ha, men ham qilganman shu pillagacha. Indamay turing endi. Ey tovba. Nima xohlaysiz mendan? Nima xohlaysiz? Men sizdan shu narsa xohlayman. Faqat sharoitingiz ko'rib ketgan ekan. Sharoitim shu. Kim nimani izlayapsiz? Ha, nima yashiribman men uyimga? Narkotikim bor ekan uyimda. Nimam bor ekan? Ha, ko'raylik, ha, nima qildi? Ko'rsayapti. Ayb. Meni uyimga ishingiz bo'lmasin sizda. Nima? Qachon ajrashsalaringiz? Olib ketdim. Olib ketdim. Tez bo'ling. Tushunmadim sizga. Men tushunmadim sizga. Yana nima qayta-qayta kirib ko'rasanmi joyida? Qachonki ajrashsalaringiz, mana u kim? Qaysi kim? Mana u kim? Men Gulxoya buni kutmagan edim sizdan. Boshqa narsa kutib, lekin men borki sizga 100% ishonaman. Yey, chunki rus tarmoq ha! Yubaydi yo'q. Men turqa toylasini buzyapman. Sen kimsan? Chiq. Chiq mana qo. Rus. Yo, uyalmaysizmi aka? Nima? Yo, o'ylasini buzib. Nima ku? Nima bu? Qaynopam. Xo'p. Javob ber endi. To'xta hozir gapirishamiz. Ko'stimda aytdimmi? Yo'q. Kim yaqin tesam deyli. Sherzodman, Sherzodman. Kim? Sherzodman. Qaysi Sherzod? Topqing, men yo'q. Ko'chma, shoqing. Mana qay, uchastkaga ko'rdingmi? Ha, bu tanir. Kutta! Yo'q, qilmayman. Men senga aytdim, bolalar qaram qilmasin, yo'q, qilmayman. Bari tinchlikni bilmayman. O'rganing, qaramga. Yo'q, qilmayman. Menga tashlab ketaman. Kutta, xolasi qilganimni ketsin. Sen ketgansan. Ishonma, deksin, yo'q, hayvon, boshqa chapatlarga sen taraf dedim. 100% sen taraf dedim. Qachon? Aka nima gap? Давай, bolalar qaytib chiqsanglar. Ne bo'ldi, bir chuvlashmaylik. Chuvlashmaylik. Yo, chuvlash, endi boshlandi. Hech kim demaydi. Bolalar yo'q. Nima bo'ladi? Kim? Stefan, bende. Yo, o'zingiz Ya, ya, shu. Bosqa. Nima ish qilasiz, qistasan nima? Ayga shu Sherzod. Sherzod aka? Hozir, hozir mana syomkani qo'ysak, yaxshi. Senga haqqi bormi? Men yeriman, haqqim bor. Ha, bo'ldi, yerlar bo'lsa javob beraman. Yeriman, haqqim bor. Men senga 100% ishlab berdim. Gulxayojon deyachidim, borsam hurmatingni qilgichim, boshqa urishim, sen palaqni o'qitgichim. Sherzodman dedi, Sherzodman dedi. Ot qo'ying, qate. O'zingiz bosib o'zing ekan. Bos. Sal o'zing bos. Bo'ldi, bosaman. Qani, oyoqni tishataman. Chatak. Chatak nima qaraydi bu? Yashirib qo'ydi уже sen. Mana u ko'rmasin deb. Ana, mana shu jalab. Men aytdim, uflaska. Vallohi harom qilmasangiz siqib deb. Hech kimni harom qilganim yo'q. Hozir nima qilding hozir? Hozir nima qilyapsan? Harom. Jalab bilan. Nima qilib yotgan ekan? Bir nima qilib yotuvdim. Nima qilib o'tiribdi o'zi kechasi 11:30 da? Nima
Nima qilyapti bu? Shart emas, agar shu xola bo'lganda mana yerga o'tirar edi. Nima yukta orasida chiqib kelyapti? Yukta orasida. Hey, nima baqirsan? Sizlar o'zingiz. Anodan so'ranglar. Kelgansizlar o'zingiz. Yo'q, biz ham shukr hayot ko'rib keldim. Men uyimda suratlar bilan keldilaringmi? Uchastka voyga olib kelgan, yarim kechasi kelgan bizdan keyin. Nima qilaylik boshqa? Mana, qaysi teatr u? Nima teatr? Sizda aqinga. Ha, hokimiyatda ishlaysiz aka. Men sizni yaxshi tanimayman. Yo'q, hokimiyatda ishlamayman. Алло. Алло. Кет, мана, жалобыңды ығыстырып кет, харамылар! Ишла! Mana ya hozirgina yerchasimni ushladim-ku, xorom gatsishga xoromini jalatdi. Mana ke, mana ye, yeshit, yeshit, mana qizingni yeshit, qizingni yeshit, mana qizing bo'ladi mana. Gapir. Gapir onangga ber. Qo'ling tut. Alo. Yo'q. Men seni hali urganim yo'q. Eshitib qo'y. Alo. Qo'ling tut, yo'q, ushlab turibman. Ha, ya. Bilmayman, janjal qilib yotibdi uyimga kelib. Uchastka voy bilanmi? Kim ana bu odam? Uyda birov bor edi, janjal qilib yotibdi. Ket. Aha. O'chal bo'ldi. Ey, olib kel, Humoyinni ham olib kel, hammasini olib kel. Shundoq ham ajrashyapmiz-ku. Olib kel Humoyinni tez. Ey, jalablar. Humoyin topki. Taqa kim? Kim yana chiqadi? Humoyin ham Imron ham meniki. Hech qachon ham seniki emas. Bo'ldi. Men bo'lmasa bo'ldi siz. Ayolni birinchi kechirib bo'lmaydigan gunohi bu xiyonat. Eri bo'la turib, oilali bo'la turib, boshqa biror bir inson bilan jinsiy munosabatda bo'lishligi kechirilmaydi, birodarlar. Kim bo'lganda ham farzandi 2 ta, 3 ta emas, 10 ta bo'lmaydimi? 15 ta bo'lmaydimi farzand? Xiyonat qildimi? Qandoq bilan yashash mumkin? Qana qilib erkak xotirjam hayotini shu bilan o'tkazishligi mumkin? Bu meni qizim. Sizlardan tinch so'rayman. Yurak tarafi bilan tug'ilgan. Agar qo'llansang degan joydan boshlanishni so'rayman. Operatsiya uchun 30 ming so'rayman. Sizlardan o'tinib so'rayman. Bolam uchun. Bola degan hech qayerim yo'q. Hech qayerga bora olmayman. Hech kimlardan so'ra olmayman. Sizlardan mendan qaytmas, Allohdan qaytsin. Bolani sen kelgan joyda so'rashingizni so'rayman. Xudojon. Iltimos sizdan hech kimni yo'qdan so'ramayman. Yurak parog'i bilan. Tug'ilgan. Har kun doktor javob. Har kun bansiga oparyapman. Hozir turgan joyimiz ham ijarada. Kuniga 50 mingga to'layapmiz. Sizlarni o'tkazib qo'llaringizdan kelgan joydan qilishlarini so'rayman. O'sha bolam uchun. Tezroq qilmasa unutishim mumkin. Iltimos.